Equinox. Kimdan oldim dedingiz? Otabek Avtodan. Otabek Avto. Otabek Avto aka Equinoxlarni zo'rini sotadi. Man bilaman. Chunki 99 ta joyga tekshiradida u odam. Pul sanashdan oldin boradi, savdolashadi, borib hamma joyini детально ko'rsatadi. Краска, пробег, motor, коробка. Yana olib bo'lgandan keyin qiladigan ishini qarang u odam. Yomon ish qiladi. Motorni moyini almashtiradi, коробка ni moyini almashtiradi, свеча larni almashtirib, keyin bozorga chiqaradi. Agar shu odamdan rostdan olgan bo'lsangiz, mashinangiz yaxshi. Shu odamdan olganman. Yil 100% nechi? Garantiya deb. Labay. Yili? 22. 22. Пробег? 52 ming. O'ziniki halol. O'ziniki halol. 100%. 100%. U Otabek akadan Otabek keyin akadan olib keyin ham tekshirtirganman o'zim. Yo'q. Ha, yaxshi. Xo'sh, endi daftar, ruchka, qalam hammasi kerak ekan. 22-yil 4-oy chiqqan ekan salondan. Запаска lar tushmabdi. Qanchaga oluvdingiz sir bo'lmasa agar? Ochiq bir xonada turibman, 25 900 ga olganman. Hozir qancha deyapsiz? Qancha berdi olganingiz? Yangi yildan oldin edi. Yangi yil oldin. Zo'r narxga bergan ekanlar. O'sha paytda shunday edi bularning narxi. Lekin hozir so'rab turgan narxingiz qancha? 25 800 so'rab turibman. Сделка muncha deyapsiz. Endi bari o'tib beramiz. Endi o'sha payt bilan hozir hozirgi payt haydadingiz. Onlayn kapotlar qanday, bitta ko'rsak. Ha, kelishtirib qilib beramiz sizdan Слепой kelsa. Зона, бесключевой доступ, мягкий balonlarda gazi yo'q ekan. Бронеплёнка bo'lgan ekan onlayn. Крыло bo'lmagan, a? Yo'q, крыло bo'lmagan. Крыло bo'lgan? Yo'q. Yo'q, крыло крыло bo'lmagan. Bo'lmabdi. Aka, qayerdansiz? Payariqdan. Payariqdan. Payariq do'stlaringizga ayting, obuna bo'lishsin. Karistaga. Karistaga obuna bo'linglar. Zo'rib ketamiz, aka. Ha, zo'rib Nasib ketamiz. bo'lsa zo'rib Xudo ketamiz. xohlasa. Zarar ham qilib turish kerak ekan. Zarar qilasiz, o'zi Karistaga tushdingiz, aka. Shunday bo'lyapti. Ha, shunday bo'lyapti. Biza xalqni o'ylab arzon qilib qo'ymasak kim qo'yadi? Shunday. To'g'risi. Sizdan kelsin, o'tib beramiz, zo'r qilib o'tib beramiz. Man yo'q, man o'zi mana shu yerda gaplashaylik, bo'ldi, yaqinda o'zingiz gaplashasiz. Bitta gap, aka, 25 qo'ymayman. 24 ham qo'ymayman. Nechi pul o'tsangiz o'ting, yog'iga. Bo'ldi. Aytgan gapimni gapirib bo'ldim. Yo'q, 24 ta nechi pul o'tsangiz o'ting. Man roziman. 5 dollarga ham, 10 dollarga ham, 50 dollarga ham, 100 dollarga ham, 200 dollarga ham. Farqi yo'q. 24 200 taqalgani oxiri shuncha zarar. Aka, aka. To'g'risi. Aka, bo'ldi, to'xtang, jon aka. Краска 100% toza. 100% toza. 23 950 dollar. A? Пятно bor orqada. Qayerda? Bagajda. Qayerda? U ichiga o'tmagan, mana shu yerda пятно chasi. Ichiga o'tmagan, удар i yo'q, просто boshqa kattaroq odam. Bo'ldi, man gapim gap, aka, 23 950 bo'ldi, gapirmang, aka, mang. Gapirmang faqat. Ismingiz nima edi? G'anisher. G'anisher aka, 23 950 bo'ldi, aka, bor barak. G'anisher aka. Bo'ldi, aka, yo'q, aka, yon cho'zildi, aka. Haydang, bo'ldi. Bu to'g'ri bo'lsin bu. Yo'q, 50 dollar so'radim, aka, hurmati yo'qmi, aka? Telefon. 23 950 dollarga qo'ydik, 22-yil. Ko'rib tekshirib bo'ling. Ekranga like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sam bilan sog' bo'ling.